Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa, biz navbatdagi bir fayzli xonadonga chiroyli qilib shu заказ qilingan, buyurtma qilingan ishlarini bitkazib tugatdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan uzum tokimiz va mana перила larimiz, reshotkalarimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Va albatta, shunaqangi uzum tok va mana shu zinalariga полный reshotkalar qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Albatta, chiroyli qilib kelishilgan holda O'zbekistonda aytilgan manzilga заказ qilinsa, tayyorlab olib borib, установка larini qilib beraveramiz. Va videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan ishlarimiz bo'yicha, aziz yurtdoshlar, chiroyli qilib to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu mana bu uzum tokimiz. Размер idan boshlasak, размер i eniga 780, uzunasiga 12,5 metr размер da bo'ldi. Bu uzum tokimiz profildan bo'ldi, aziz yurtdoshlar. Kvadrat metrini 220 ming so'mdan olib kelib o'rnashtirib berdik. Mana, juda ham chiroyli holatda chiqdi. Va 3x3 profilda bo'ldi. Mana shu asosiy firmalari 3x3 profilda va orasi 125 santimetrdanga tushgan, hurmatli yurtdoshlar. Oralariga mana shu es gullarni qo'yib, juda ham chiroyli holatda qilib, mana yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Darvoza uzum tokimizni bitirganmiz. Mana ustullari 8x8lik profilda bo'lgan. Taglariga shu 1 metr qismiga chiroyli qilib обшивка larni qilib, kashak gullarni ham shu богатый laridan chiroyli qilib qo'yib ishlab berganmiz. Va tepa qismiga, hurmatli yurtdoshlar, albatta 3x2 profilda 1,5lik стена lisidan har 50 santimetrga tortib chiqqanmiz. Bemalol bu uzum tokimizga uzum chiqib, mevasidan foydalanish ham mumkin va tunukaga tayyor qilib, mana сетка larigacha tortib qo'ydik. Ustiga фольга mi yoki bir стекловата mi tortib, bemalol shunday tunuka qotirib yuborsa ham tayyor навес holatga tayyorlab qo'ydik. Va mana перила larni, reshotkalarni ko'rib o'tishlaring mumkin. Bu ham high-tech variantda juda ham bir chiroyli holatda chiqdi. Albatta, buni metri, hurmatli yurtdoshlar, 1 kvadrat metri 600 ming so'mdan tayyorlab berdik. Bu reshotkamiz общий metri 27 metr размер da bo'ldi. Mana bu ham juda ham bir o'zgacha variantda chiqdi. Yangi dizayndagi, stildagi high-tech reshotkalarimiz. Mana bu yoqlariga ham chiroyli qilib tayyorlaganmiz. Mana shu общий размер i hamma zinalarniki, aziz yurtdoshlar, 27 metr размер da bo'ldi. Bu ham shu 1,5ga 1,5lik profilda 1,5lik стена lisidan qilib, tepalariga mana ushlagichlari 6x4lik, стойка lari 6x6lik qilib, mana shu soqachalarini, mana beldamchilarini tillarangga bo'yab, ideal holatda qilib ishladik. Mana juda ham bir chiroyli, богатый holatda chiqdi. Aziz yurtdoshlar, albatta, shunaqangi sifatli xonadonlarga ish qildirish niyatida yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib заказ bo'yicha tayyorlab beraveramiz. Bu общий mana shu reshotkamiz, tepadagi uzum tokimiz hammasi birga bo'lib, oh, shu 34 million 500 ming so'mga shu доставка si, materiali, xizmat haqisi, краска si, olib kelib полный o'rnatib berish, hamma yo'q ichida 34 million 500 ming so'mga tushdi. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar. Yoqsa bittadan layk bosib, kommentariyada o'zlaringni bir qiziqtirgan savollarni bemalol qoldirib o'taverasizlar. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.